Dostlar bugün ben judayam xursandman çünkü orzu qilgan niyatlarimdan biri amalga oshdi. Hozir birinchi bo'lib ayam tabriklaymiz. Oxirgacha videoni ko'rsanglar nimaga xursandligimni bilib olasiz. Ketdi. Anchadan beri kelmadim. Ayamni birinchi xursand qilib qo'yay. Dim sigaret s mentolom. Пьяный угар качает в глаза. Xullas do'stlar, bu yil yana bir kichkina orzularimdan bittasi amalga oshdi. Bundan juda ham xursandman va buni siz aziz obunachilarim bilan birgalikda baham ko'rishga qaror qildim. Ana trend bor edi, shan qilamiz. Faqat boshqacharoq variant. Губы твои. Va nihoyat, qancha kutdim seni deydi-yu. Yetkizganiga shukr. Xullas do'stlar, bu yil yaxshi ishlab, aqlli bola bo'lganim uchun, esli bola bo'lganim uchun o'zimga yana ham motivatsiya bo'lish uchun mana shu toychani o'zimga havo qildim. Tabriklar va qutlovlarni qabul qilamiz. Do'stlar, 2022 yil yomon yil bo'lmadi. Juda ham yaxshi yillardan biri bo'ldi. Birinchi bo'lib konsertdan boshladik. Hozirda YouTube tarmog'ida 20 mingga yaqin marta ko'rilgan Sarvola pizzamizda 3ta filial ochdik. Juda ham katta-katta filiallar. Chetda ularga dam olgani bordi. Zo'r TV'da aristokratlar 3-chi mavsumini qildik. Tergo nomli yangi loyiha qildik. 2ta muvaffaqiyatli show o'tkazdik. Ya'ni qimmatbaho mashinalarni o'z egasiga topshirib, yurtdoshlarimiz xonadoniga quvonch olib kirdik. Va 2022 yildagi yana bir zo'r yangilik, sariq bola to'y o'yinchoqlarini ishlab chiqarishni boshladik. Hozirgi kunda respublikamizning barcha nuqtalaridan, do'konlardan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Endi esa 2023 yil 4-5 fevral kuni Xalqlar do'stligi san'at saroyida aristokratlarni yap-yangi konsert dasturida barchalarni kutaman. Bilet olish uchun mana bu raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Joyda reklama yopib ketay. Endi bu narsaga men bir o'zim erishdim deya olmayman. Meni eng yaqin do'stlarim har doim yonimda. Mana shu erishgan narsalarimni juda ham katta qismiga mana shu do'stlarim va oilam, ota-onam duo sababchi deb o'ylayman va ustozlarim. Qishlog'imizda birinchi ustozim Ilyos aka, repetitorda tayyorlagan Oydin opam, Instagram professor Munavvar Abdullayev, mana shu insonlarning hammasining hissasi juda ham katta deb hisoblayman. Endi do'stlar, o'ylashingiz mumkin, bu videoni qo'yishimdan maqsad nima? Umuman qilingan ishlarni qo'yishimdan maqsad yaqin do'stlarim shunaqa fikr bildirishdiki, naborot qo'yish kerak. Ya'ni insonlar ko'rib motivatsiya olsin, ya'ni bizdan kichkina ukalarimiz, singillarimiz hozirgi kunda balkim kimdir qiynalayotgan bo'lishi mumkin. Mana shu insonlarga motivatsiya bo'lsin. Chunki haqiqatda men mana shu qishloqda katta bo'lganman. Eshak minib, o't tashib, mol boqib, nima deydi, yer chopib, paxta chopib katta bo'lganman, bozorda simichka sotganman, eshak arvada tarvuz sotganman, Rossiyada 2 yil ishlaganman. Mana shu bosqichlardan o'tib, Alloh mana shu kunlarga yetkazdi. Lekin qilgan orzularim, maqsadlarim bir bo'lagi. Alloh nasib qilsa, tan jonimiz sog' bo'lsa, xudo xolisa mehnat qilishdan charchamaymiz. Ilohim, do'stlarim baxtimga omon bo'lsin. Men o'ylayman, dunyodagi eng baxtli odam menman, sababi meni oilam menga juda ham mehribon va do'stlarim eng qiyomatli, eng yaxshi do'stlarni menga uchratgan deb o'ylayman. Ularning joni sog' bo'lsin. Hammalarga qiyas shunaqa qalin do'st ishlarga faqat baraka tilayman. Kichkina bo'lsa ham kim uchundir bu narsalar arzimagan narsa, endi men uchun lekin juda ham katta narsa. 5 yil, 10 yil oldingi vaziyatimda hozir kimdir bo'lsa, davay o'rtoq aka, uka, davay o'rningizdan turing, jazm olsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa 2023 yil bundan ham katta yutuqlarga erishamiz va xudo xolisa yana ham yuqori marralarni zabt etamiz deb o'ylayman. Xullas do'stlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Kim menga yangi sovg'a sovg'a qilmoqchi bo'lsa, like bosib, comment yozib, mana shu videoni maksimal do'stlarga yuborsanglar, shuni o'zi menga katta sovg'a. Sizlarni yaxshi ko'raman. 2023 yilda Alloh nasib qilsa, tan jonimiz sog' bo'lsa, yaxshi insonlar atrofimizda ko'p bo'lsa, bundan ham yaxshi natijalarga erishamiz. Hammamiz birgalikda yangi yilni yaxshi kayfiyatda kutib olamiz. 2023 yil hammamizga omadli, barokatli bo'lsin. Sizlarni yaxshi ko'raman.